Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol. Men Rossiyada ishlayman debdilar. Ko'p ish qilaman. Va bir sherigim bor, qo'lidan ko'p ish kelmaydi. Va hattoki tilni ham bilmaydi. Shuning uchun unga oylikni kamroq qilsak bo'ladimi degan ma'noda savol berdi. Albatta, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Oysha radhiyallohu anhoga hadisda aytganlarki, "Inna ajraki ala qadri nasabiki." Ajring ter to'kkanliging, mashaqqating miqdoricha bo'ladi deganlar. Bu oxirat ajrida shunday bo'ladigan bo'lsa, dunyo ajrida ham xuddi shunday bo'ladi. Chunki oxirat diyori adolat diyori. Zulm qilinmaydigan diyor. O'sha diyorda Alloh shu hukmni qo'ygan bo'lsa, qanchalik ko'p mashaqqat cheksang, qanchalik ko'p ter to'ksang, shuncha haqqing ulug' bo'ladi degan bo'lsa, dunyoda ham xuddi shunday. Qanchalik ko'p harakat qilsangiz, qanchalik ko'p ish qilsangiz, ana shunchalik sizning haqqingiz bo'ladi. Vallohu alam.